Mana barakasini bersin. Hey akajon, akajon qarang. Turkmanistonda deydi qora mashina haydash mumkin emas deb yozibdi. Shu rostmi shu? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Efirda o'tiribman, ikkita telefonim bilan efirdaman. Ikkita O, молодец. Молодец egasi. Yaxshi, yaxshi, rahmat aka, o'zingizdan yaxshisiz. Rahmat, rahmat. Aka, qayerdansiz? O'zingizni tanishtiring. Efirni ko'rayotgan ekansiz. Sizga nima deydi? Bir syurpriz qilmoqchi edim, bo'lmadi. Men Turkmanistondan, Turkmanistondan aka. O, Turkmanistondanmisiz? Turkmanistondanman. Hozir Rossiyada o'zim. Ha, hozir Rossiyadasiz, Turkmanistondan. Turkmaniston deydi, Doshovuzdanmi? Lebapdan. Mana Mercedes-Benz avtomobili. Har kimga ham omad aka, omadini bersin har kimning ham. Men ham mana akamning hamda birinchi marta olishim, birinchi marta o'yinga qatnashishim. Mana nasibamizda bor ekan. Har kimning ham omadini bersin. Assalomu alaykum Husayn kanali подписчиklari. Kecha mana 6-turdagi главный Mersimizni yutib olgan bola Turkmanistondan. Yo'ldosh bormi ismingiz? Yo'ldosh. Yo'ldosh jo'ramiz keldi yana, ana to'liq pulini berdik. Nima sabablar bo'ldi bu o'yinni o'ynasha? Sen taniysizmi umuman siz? YouTube'da tomosha qilib bilet oldim. Ha. Mana biletdan ham Mercedes chiqdi. Главный prizi. Главный Nasib eder prizi. Ekan. Hammangizlar ham o'ynanglar, ishonchli ekan. Mana O'zbekistondan turib mashinaning pulini menga elma getirdilar hozir. Hammaning omadini bersin. Честный zot ekan bu. Ko'rib turgan подписчиklari ham hammangizlarga omad. Bilet olinglar, o'ynanglar. Bu safar bo'lmasa, Xudo xolasa, keyingi safar chiqib qolasizlar ham. Xudodan tilash kerak. Masalan, meni yo'ldosh ikkitana bilet oldim. Ikkitana biletdan shu главный priz chiqdi-da. Endi planda u plan, Xudo xolasa. O'shanda Turkmanistonda mashina olamiz. Endi Ya joy solamiz. Mashina olamiz, joy solamiz. Hammasi ham asta ketaveradi. Xudo xolasa, yaxshi niyat, yaxshi qilib. Hammaning ham omadini bersin. Tilaklaringizni подписчиklari ayting yana. Mening tilagim hammangizlar o'zingizlar sinab ko'ringlar, o'ynanglar. Yolg'on narsa emas. Mana shu akamiz O'zbekistondan keldi. Mashina pulini olib keldi. To'liq pulni oldingizmi? To'liq pulini oldim. Hammangizlarga omad. Xudo xolasa yo'ldoshni pulini beratirmiz. 6-turda Mersni pulini yo'ldosh. Mana barakasini bersin. Rahmat. Hammaning ham omadini bersin. Salomat bo'ling. Yaxshi.